O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan joriy yilning 28-mart kuni imzolangan ish haqi, pensiyalar va nafaqalar miqdorini oshirish to'g'risidagi farmoniga ko'ra 2023-yil 1-maydan boshlab O'zbekiston Respublikasi hududida bazaviy hisoblash miqdori oyiga 330 ming so'm etib belgilandi. Hurmatli harakat ishtirokchilari, 2023-yil 30-aprel kuni ham sodir etilgan huquqbuzarliklar uchun rasmiylashtirilgan ma'muriy bayonnomalar avvalgi belgilangan bazaviy hisoblash miqdorida, ya'ni 300 ming so'mdan hisoblanishini, 2023-yil 1-may sanasidan qayd etilgan huquqbuzarliklar esa amaldagi bazaviy hisoblash miqdori, ya'ni 330 ming so'mdan hisoblanishini ma'lum qilamiz.